Salom tomoshabinlarim va obunachilarim. Bugun men yangi video olyapman. Bu videomda loydan epik narsalar. Buni olganman avval. Faqat 20 ta obunachim yig'ilganligi tufayli sizlarga bu videoni yana qayta olib ko'rsatyapman. Ajdahoni yo'q qilaman deganman sizlarga va'da berib. Ajdahoni o'zim, xullas, Dragonusni o'zim yo'q qilaman deganman. Artefaktga o'xshagan uzun videolar olaman degandim. Mana olyapman. 20 ta obunachim bo'lishi bilan mana 20 ta obunachi ham bo'ldim. Shu videoni olayotganim uchun endi 35 ta bo'laydik. Men 35 ta bo'lganimizda o'yinchilar bilan video olishni boshlayman. O'yinchilar bilan quruvchilar jangi, shunaqalar. Shunga qani endi lopatkasi olamiz. Yaxshi. Yana nima yasasam bo'ladi? Ay, qilich yasab oldim. Ay, buni sindirmay qo'yaman. U ana. Bu Dragonusni yo'q qilamiz bugun. Bechog'ani o'ldiramiz, bechog'ani so'ydiramiz, bechog'ani yo'q qildiramiz. He-he. Men yovuzman, obunachilarim. Bitta bola menga aytibdi-da, bitta ismi yo'q, akami. Yangi obunachini zo'r qilishing uchun sifatli video ol deyapti. Shunga men sifatli video qilib, uzunroq video qildim. Bilmadim, endi kommentariyga yozinglar qanaqa chiqqanini bu videoyimni. Qani yana tashlab, keyin betidagi rasmga e'tibor bermay, chunki betidagi rasmni hech qo'yishni bilmayapman. Nomer bo'lmayapti. Muhassan qaraydi, o'zi qaytib keladi. Sehrlangan shunaqaga. Qani, qaytib keldi. Qanchalik uzoqqa borsa ham qaytib keladi. Qani. Yana. Oho, endi bizga qanot kerak. Qanotlarni topishimiz. Ustimizni umuman nezaratli bo'lib, hamma narsamiz keyin totemlardan yig'ib, keyin shu o'zi anaqa ham tushishi kerak buni ichida. Narsalar tushishi kerak xullas. Dragonusni portali ham tushishi kerak. Undan ramkasi. Yo, oyoq kiyim tushdi. Qani, u ana. O, kiyib olay deydi. Qani? Qani? O, ana. O, ana nezaratlikni tugatamiz. Oltin olma. Oltin olmani ham olay. O, ana sehrlangan oltin olma. Ey, qanot, qanot. Uy, ana qanot tushdi. Yaqin qoldi obunachilar. Tomoshabinlar, vau. Endi bizga u yonboshda, vau. Menga anaqa ham bor ekan. Elitra. Elitra bo'ldi qanotlar. Endi menda mushaklar ham bor ekan. Mushak, endi men nom bilmayman. Kommentariyga yozib qoldi. Ay. Uchishni bilmayman-da, va. Unchalik uchishni bilmayman-da unda. Shunda shu video davomida ko'p o'lib ketaman. Aniq bilaman. Qani, yana o'zimga qaytib oldi. Mana u go'sht olib olishim kerak, obunachilar. U ana bittada. Ota buni qo'limga ushlab olayda, qornim och qoldi. Yeya olishim kerak. Mazza ekan. Obunachilar. Menga like bosib, obuna bo'lib, fikrlar yozinglar bu video qanaqa. Uzun video chiqardim. Shunga yarasha birinchi uzun, eng uzun birinchi videoyim bu. Shunga menga like bosib, obuna bo'ling va odatdan boshqacharoq tayyorlangan videoda bu. Boshqalardan boshqacharoq, xullas, boshqalardan qiyinroq tayyorlangan video. Shuning uchun menga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Charchadim. Tez obuna bo'linglar. 35 ta bo'lsa o'yinchilar bilan video olishni boshlayman, youtuberlar bilan. Daraja yetishmayapti. Sehrlamoqchi edim. Lopatkani sehrlaganim yaxshi. Shu xolosmi? Yetib qolar, qani? Lopatkani sehrlab olamiz. Qani lazurit. O, ana sehrlandik. Yo'q, endi daraja yetmayapti. Ha, sehrlanmaydi. Tezroq, faqat bizga lopatkaga kerak edi xolos u. Qani, qani, qani. Endi bizga nima? Yo, bosh kiyim tushdi. Bosh kiyim. Oho. Epic. Ishton kerak xolos bizga keyin. Keyin totem topamiz. Qani, bu yoqqa tashlab yuboraman. Yana. Endi buni qani, buni olaman qo'limga. Ichiga ba'zi narsalarimni solib qo'yganman. Kerakli, keraksiz narsalar. Ey, bo'l, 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 bo'l. Qani, yana buni ham o'qlarni ham solib olamiz. Qilich, yo'q, qilich kerak emas. Kerak emas ekan. Nima qilamiz endi bu yerda? Yana bo'ldi, endi uni sindirish kerak. Стоп, men nima qanday sindiraman? Kirkka yasab olaman. Ana, yaxshi. Jicha ovozim yo'q qoldi. Qani, menga unaqa emas. Ana, kirkka yasab oldim. Ana. Endi u bilan sindiraman. Hech bo'lmaganda tezroq sinadi xonalardan. Buni yasagunimgacha sindirib olsam bo'lardi-yu, endi bilmadim. Lopatkam qani? Ana, olaman. Endi nima qilsam ekan? Yana ichi kaliymi? Pastroqdan kalasammikin? Endi men kirkada kalyapman. U yana bitta tushdi. Ah, unchalik kerak emas ham u. Pastroqdan kalaymiz, ketdik. Endi ko'zi ham tusharmikin a? Aytgancha bunga boshqacha modlar ham qo'shgani uchun jicha boshqacha ham bo'lib qolishi mumkin, boshqacha narsalar o'zgarib qolishi ham mumkin ko'rinishi. Masalan, endi marvarid TNT haligi bombaga o'xshaydi. Otsa portlaydigan. Lekin o'zi unaqa emas. Dana, yaxshi. Zerikib ketdim bu yerda. Sizlar ham zerikkan bo'lsanglar, videoni o'tkazib yuborasizlar. Agar zerikmagan bo'lsanglar, ana. U aytgancha Artifaktni kim ko'proq video olishini istasa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Men ham rosa istayman Artifaktni ko'pgina video olishni. Hozir kamdan kam olyapti. Bir oyda olyapti, 2 haftada bir olyapti, bir haftada. U vaqt cho'zilib ketyapti-da, zerikib ketyapti. Artifact videosi video Artifaktga havas qilib o'zi shu YouTube kanalimni ochganman men. Yana nimalar ham tushibdi? Ha, yaxshi, ana. Buni ham olib. Kerak bo'lib qolar. Lekin baribir kerak bo'lmaydi. Anig'iga kerak bo'lmaydi. Qani, lekin olganim ham yaxshi bo'laverardi-yu, nima bo'lishini bilmaysan. Ana yog'lik kech tushib bo'pti. Endi menga unaqa kerak, voy. Voy, yotoq kerak menga, yotoq. Yotoqni qayerdan topaman, yotoqni. Ip topib olay, ipdan men ipni nima qilaman? Ipdan qo'jimni yasasa bo'larmidi? Yasasa bo'lardi-yu, ha, yasasa bo'ladi. Qani? Aytgancha, Blaze'larni tuxumi tushsa-chi? Har xil bu yerda tuxumlar ham tushadi-da, Blaze'ni tuxumi tushsa, menda ko'paytirgich bor. Ana shu ko'paytirgich bilan ko'paytirib olsam bo'ladi. Epic, epic. Yaxshi, endi nima qilamiz? Bu yerda yashirinib, bularni yo'qotishim kerak. Yana nima? Yana nima qilsam bo'ladi? Yog'ni ham yo'qota olmayman-da, yog'ni ham paydo qila olmayman. Afsus, malomatlarki. Daraja kerak. Daraja. O ana. Qani, mollarni ham sindirib olamiz. Yaxshi. Qani, yaxshi. Endi yer ostida kalayveramiz. Qani, aha, yana buzamiz. Og'zim ham torib ketdi. Unchalik ko'p video olmaganman-da, uzun video ko'p. Olmasni olishimiz kerak. To'xtanglar, videoni to'xtatib turaman. Zerikib ketgan bo'lsanglar, ana. U ana. Mana obunachilar, Endi marvarid mana bunaqaga o'xshaydi degandim, mana hammasi chiqdi. Tunni ham o'tkazib yubordim yotoq yasab. Sizlar zerikmanglar deb shunaqalar yasab oldim tezroqda. Keyin mana qaranglar. Buni yotoq sindirib olishim kerak. Buni nimani tashlasam bo'ladi? Qaranglar, shuncha menga anaqa ham tushdi. Mushaklar. Nima edi xullas, nomini bilmayman deb kommentariy yozib qoldiringlar. Haligi xullas, qani tepaga chiqamiz. Endi biz ketdik. Iyo. Voy. Voy Xudoyim. O'ldimmi? Orqamdan yo'qsa orqamdan kelib qolib portla. Xo'p. Yaxshi, yaxshi, portladi. Yaxshi. Endi yana jicha yo'q, aytgancha menga anaqa Blaze tuxumi tushdi. 64 ta. Birinchisida 5 ta tushuvdi. Keyin 5 ta nima qilaman deb yana kavladim. Birdaniga 64 ta tushdi. Keyin qolganini 5 tani olmadimda 64 tani olib surdim. Keyin videoni boshladi. Videoni yana bunday qilib yubordim. Endi paytga yopib qo'ydik-da. Hech bo'lmaganda u yerdan ham yog' tushadi. Bularni deb o'lib ketaman-da endi. Qani, qani. Tezroq loylar, birinchi loylarni sindirib olgan yaxshi-ya, o'ynashida. Loylarni sindirib olaman birinchi. Aytgancha men hamma yo'g'im nezaratli qilib oldim. Nezarat baby, nezarat, nezarat qilib oldim. Qaranglar. Qurollarimni ham nezaratlisi tushibdi. U olmos blok. Lekin olmos blokni olmaymiz, darajani olamiz. Olmos, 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 olmos deydi-yu. Qani? Men uni ay, u ona, u ona. Yo'q, yo'q, yo'q emas. Men tuxumi bilan o'g'irlagan ekan. G'alati-ya, bunachida qaranglar. Tuxumi bilan o'g'irlabman, Blaze'ni o'zi bilan o'g'irlabman. Kallangga o'zing bilan o'g'irlab qo'yaman deydi-yu. Olmadan deb, voy jonim ikkita qolibdi. Tezroq yana, ya, o'zi bo'ldi. Yana bitta ana, ya, endi menga o'tolmaysanlarmi? Shunaqa paytda paydo bo'lishmaydi-ya. Nima meni o'g'irlabdi? Tezroq, tez, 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 tez. Yotog'im. Ay, yaramaslar. Yashamay yo'llar. Blaze tushmayapti. Blaze'ni olishim kerak. Oy, yana, ay, yana, mana. U ana tushdi. Men nimaga kompyuterim yo'qda, kompyuterda olardim. Javada o'ynardim. Bedor unchalik anaqada. Haligi topshiriqlarni bajarmaysan. Qiziq emas. U ana. Yana bittasi paydo bo'ldi. O'ldingmi? Qaranglar, ana yana jicha yo'qotyapti. Yo'qotmay tursin, o'lami telefonim. Qani yana, endi yana paydo bo'ldi. Ikkita paydo bo'ldi. Uchta paydo bo'ldi.